Soat va daqiqalar o'tishi seni o'zgartirmaydi. Sen fikrlashingni o'zgartirsang, dunyoni yanada rangli ko'ra boshlaysan. Odamlar sen haqingda nima bo'lsa gapirishadi. Buni ortda qoldir. Bugun ko'rib turgan dushmanlaringni endi ko'rmaysan. Ularning hech qaysi biri seni qo'lingdan nima kelishini bilishmaydi. Ular qanday senga yomonlik qilishgan bo'lsa, ularning o'ziga qaytishi aniq. Bu sening hayoting. Sen o'zingdan uyatishing kerak emas. Axir biz hammamiz o'sish jarayonidamiz. Eski odatlaring seni to'xtatib qolishiga yo'l qo'yma. O'zingga so'z ber. Sen albatta eng zo'r darajaga erishasan. Va shunga qarab har kuni harakat qil. Mana shu kun boshlanishi bo'lsin. Yangi kun, yangi men. Yangi kun, yangi men. Faqat oldinga qarab yurish kerak. Agar men oldingi eski harakatlarimni takrorlaganimda o'sha eski darajada turgan bo'lar edim. Men buni ortda qoldiraman. Hech kim o'ylamagan inson o'zgarish jarayonida bo'ladi. Agarda sen o'zgarmoqchi bo'lsang, sen fikrlashingni o'zgartir. Axir haqiqiy jang maydoni bu sening xayollaringda-ku. Mana qayerda jang bo'lyapti. Men bu gaplarimni seni orzularing uchun bag'ishladim. Agar sen haqiqatdan ham biror maqsadingni kuchli xohlasang, bor kurash buning uchun. Kechayu kunduz ishla, o'z vaqtingni shunga bag'ishla. Chindan ham sen xohlagan maqsad bo'lsa, sen bu maqsadsiz hayotingni tasavvur qila olmasang, agar sen shu borada rejalar tuzgan bo'lsang, shu yo'lda qo'rquvga qaramasdan, ishonch bilan uxlamasdan harakat qilayotgan bo'lsang, Xudo senga yordam beradi. Sen albatta maqsadingga erishasan. Men seni tushunishingni xohlayman. Agarda senda yangi kun bo'lsa, senda tanaffus sodir bo'ladi degan emas. Agarda yangicha fikrlamasang, sen o'zingni ismingni o'zgartirishing mumkin, lekin oldingidek o'ylashni, fikrlashni davom ettirsang, sen eski hayotingni tark eta olmaysan. Men senga aytayapman, yangi kiyim seni yangi odam qilmaydi. Agarda sen qandaydir mo'jizani kutib, yangi inson bo'lishni kutsang, sen yutqazishing aniq. Chunki tanaffuslar faqat tushunib yetganingda boshlanadi va o'z hayotingga yangi qarashlar bilan. Sen hozir o'tmishni o'ylagan holda orzular tomon harakat qila olmaysan. Sen hozir o'tmishni o'ylagan holda orzular tomon harakat qila olmaysan. Yangi kun, yangi men. Yangi kun, yangi men.